Men boshladim unda. Sarvar, mo'min ko'rpacha bu? Ha? Yuvilgan ko'rpacha? Aha. Ko'timiz tovardan olib chiqib chiqartirib bir shu emas. Aha. To'g'ri yuviladi, sirqiladi, bir xudo xohlasa quyoshda bir kunda quriydi bu agar issiq kunda. Aha. Hozirgi mana sharoitda 3 kun. Buni 4 kunda qurib qo'yadi. Yuvma, shu shunday aktasini Ova. yuvib ko'ydirib olib borib berasizlar. Ova, shunday. Bu jarayon qanday bo'ladi? So'ng ko'rsatamizmi jarayonni? Jarayonni hozir sexga olib borib ko'rsatamiz. Ana shu yuvilgan ham shishadi bu. Hozir qarang shishib ketadi. Aha. Shishib ketgan. Bu necha kunda bo'ladi bu? Ha. Yuvilgandan keyin shishadi. Bir qarish bo'ladi. Химчистка da sizlarki, ну xizmati deydi. Ну. Xizmatimiz endi Ну. mashin, мойка, химчистка, shu Ha. xizmatlar bor, полировка. Unda sizni sexga olib boraman. Yaxshi. O'rtoqlar, netib qo'yasizlar. Layklarni bosib gumburlatib tashlanglar. Bir aktivni ko'rsatib bering. Reklama bu, reklama. Bir поддержка qilinglar. Muratjon. Shuncha yemin erkin borib bizni akildi. Endi bir aktivni ko'rsatmasanglar bo'lmaydi.